Assalomu alaykum, hoji buva. Va alaykum assalom. Shu birozim O'zbekiston mahsulotlari bo'yicha fikringizni bilaylik. Rahmat savol uchun. Endi mana shu ustaxona, mana shu moy almashtirish nimasi ancha yillardan shu kelaman. Faqat shu O'zbekiston moylaridan moylarimizni almashtirib, ko'ngildagidek xizmat qilyapti. Otasiga rahmat bu yigitga. Iloyim umri uzoq, rizqi ulug' bo'lsin, bolalarini orzu havasini ko'rib, uzoq yillar umri gurazonlik qilish nasib etsin. Aytgan. Mana hozir ham mana olib keldim. Mana moy almashtirishyapti. Shularga rahmat. Sog' bo'linglar. Rahmat, tog'a. Yaxshi yuring.